Xudoyberdi To'xtaboyev. 1932 yil 17 dekabrda Farg'ona viloyatining O'zbekiston tumanida tug'ildi. O'zbekiston xalq yozuvchisi 1991 yil. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi 1982 yil. Qo'qon pedagogika bilim yurtini 1944 yil. O'rta Osiyo universitetini tugatgan 1955 yil. O'rta maktabda o'qituvchi va direktor 1955-58 yillar. Toshkent haqiqati gazetasida adabiy xodim, bo'lim mudiri 1958-62 yillar. Sovet O'zbekistoni 1962-70 yillar gazetasi. Guliston jurnalida 1970-72 yillar. Yosh Gvardiya nashriyotida 1972 yil bo'lim mudiri va bosh muharrir o'rinbosari 1974-76 yillar. Gulxan, Yosh Kuch jurnallarida bosh muharrir. Oltin meros xalqaro xayriya jamg'armasi boshqaruvi raisi 1980-1998 yillar. Dastlab jurnalist sifatida tanilgan. Feletonlar yozgan. Badiiy ijod bilan 20. asr 50. yillarda shug'ullana boshlagan. İlk hikoyalar to'plami Shoshqaloq 1961 yil. Feletondan keyin 1962 yil. Sir ochildi 1963 yil. Sehrli qalpoqcha 1964 yil. Singari qissalari. Muhabbat qo'shig'i 1967 yil. Jonginam shartingni ayt 1969 yil. Qonizar yulduzlari 1978 yil. Omonboy bilan Davronboy sarguzashti 1974 yil. Va boshqa asarlar muallifi. Sariq devni minib romani 1968 yil yozuvchiga katta shuhrat keltirgan. Shundan keyin Sariq devning o'limi 1973 yil. 5 bolali yigitcha 1976 yil. Qasoskorning oltin boshi 1981 yil. Yillar va yo'llar 1983 yil. Shirin qovullar mamlakati 1986 yil. Mungli ko'zlar 1988 yil. Jannat odamlar 1996 yil. Romanlari nashr etildi. To'xtaboyev asarlari yumorga boyligi, bolalar hayoti, ularning o'ziga xos tabiati, xususiyatlari, ruhiy kechinmalari nihoyatda jonli, qiziqarli va bolalarbop yo'sinda mahorat bilan tasvirlanishi jihatidan ajralib turadi. To'xtaboyev o'zbek bolalar adabiyotini jahon miqyosiga olib chiqqan ijodkorlardan biridir. Asarlari dunyoning ko'pgina tillariga tarjima qilingan. Hamza nomidagi O'zbekiston davlat mukofoti laureati 1989 yil. O'zbek bolalar yozuvchisi, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, O'zbekiston xalq yozuvchisi Xudoyberdi To'xtaboyev 2021 yil 21 mart kuni 88 yoshda vafot etdi. Shavkat Mirziyoyev yozuvchining vafoti munosabati bilan hamdardlik bildirgan.